Xullas, bolam, Go'zalni buviniki qishloqqa borib tashlab kelasan. Xo'p. I. Buvi, man qishloqqa bormayman. Nimaga bormaysan? Sendan kim so'raydi, borasanmi, bormaysanmi deb? O, xavotir olma. Men o'zim seni o'sha yerda защита qilaman. I, siz meni ojiza ko'ryapsizmi? O'zimni himoya qila olamanmi? Yo'q, ey. U yerda qo'ylar bor, tishlaydi. Qo'y tishlaydimi? Lo'q ko'ryapsiz mani? Ha, bo'pti, qo'ymas. Buvimchi, sanga o'xshaganlar mazasini qochirib qo'yadi. Buvingiz, man buvingizni mazasini qochiraman. Javobmi? Buvingizga dam beraman. Nima? Sanmi? Ha. Yo'q, ey. Ha. Javobmi gapingga? Javob. Bo'pti, yur, qani ko'ramiz. Bo'ldi, ketdik, man kiyinib chiqay hozir. Bor, kiyinib chiq. Buni sal maqtab qo'ysangiz, o'zi yugurib ketadi. Qanaqa borganini bilmay qoladi. Ehtiyot bo'linglar, bolalarim. Buni shunaqa tarbiya qilmasam, boshqachasiga iloji yo'q. Taltaytirib yubordim o'zim. Baribir seni o'zingga ham kerak buni yaxshi tarbiyasi. Ertaga o'zing yoningga boradi bu kelin bo'lib. O'zi buni-chi menga shu tarbiyasizlik yoqadi. Voy, bunisiga ham bir nima bo'lgan. Manga qara. Salla o'zi bir-biringga mos salla, bilasanmi shuni? Ikkalingda ham ozgina kamroqmi deyman, bolam. Man tayyorman. Bitta duo bering, ketamiz. Yoshlik sani o'ylamagan kim, ertaklarda so'yla.